Hozir uchta odam ikkitasida qoni quyuq. Hammada shu kamchilik bor, qizlarjonlar. Man o'zim kundalik ishlatib yurgan giyohlarimni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Qon suyultiradigan. Birinchi o'rinda qalampirmunchoq, bunga yetadigani yo'q. Zo'r suyultirib beradi. Har kuni o'zbek xalqi choy damlaydi, to'g'rimi? Shu choynakka ikki dona или bir dona qalampirmunchoq tashlanglar. Judayam zo'r. Mana man degan aptekadagi eng qimmat dorilaringizdan ham yaxshi ishlaydi. И kardamon bir dona yo ikki dona. Badga urmaydigan. Hidi shunaqa приятный, bu yurakni ham baquvvat qiladi. Bunisi барбарис, bu ham qon suyultiradigan narsa. Bir dona bir donadan tashlasanglar ham juda ham zo'r suyultirib beradi choynakka, choyga qo'shib. Qizlar, bularni oddiy ziravorchilardan topishinglar mumkin. Mana bu kardamon Farxanskiydan oldim. 100 grammi 60 mingdan, voy, 130 minggacha sotishyapti. Hamma har xil narxda. Agar undan ham arzon joyini bilsanglar, yozib qoldiringlar, kimgadir foydasi tegadi. Rosa zo'r narsalar. Hidi juda ham приятный. Bularni qo'shib damlab ichsanglar, choyni boshqacha choy icha olmaysizlar. Maza qilib ichasizlar. Qonni ham suyultiradi.